Jinoyat ishlari bo'yicha Shayxontohur tuman sudining ochiq sud majlisida qasddan odam o'ldirish jinoyatini sodir etganlikda ayblangan 1999-yilda tug'ilgan sudlanuvchiga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Gap shundaki, sudlanuvchi hech qanday foydali mehnat faoliyati bilan shug'ullanmasdan jinoyat sodir etish yo'liga kirib, fohishalik bilan shug'ullanuvchi 19 yoshli qizni qasddan o'ldirganlikda ayblanmoqda. Sudlanuvchi joriy yilning 26-may kunidan 27-may kuniga o'tar kechasi Chilonzor tumani Qatortol Al-Xorazmiy ko'chasida o'zini Zulya deb tanishtirgan, aslida ismi boshqa bo'lgan 2003-yilda tug'ilgan qiz bilan tanishadi. U bilan 600 ming so'm evaziga ertalab kecha birga bo'lish uchun kelishadi. Qizni o'zi tomonidan ta'mirlash ishlari amalga oshirilayotgan Shayxontohur tumanidagi xonadonga olib boradi. O'rtog'im ishlagan o'tdi. Lustralarni qo'yganman, unga qarashib yurardim. Shaqqa borganman keyin. Ichib o'tirgandi, ichmaymandi. Ichasam, ichsam, yo men dori ichganman, ichmaymandi. Keyin shu bilan shu onamdan so'kib haqorat qildi. Sen haromni bolasisan, deb onadan so'kib, kayf falomatdi, shu bo'g'ib o'ldirib qo'ydim. Nima uchun o'ldirdingiz? So'kkan uchun o'ldirish kerakmi hozir? Yo'q, nima, kayf falomatdi, shunaqa jahlim chiqib ketdi-da, o'ldirish niyatim yo'q edi. Sudlanuvchi sodir etgan jinoyatini yashirish, ya'ni jasadni yo'qotish maqsadida qizning yuzini polietilen selofan bilan qoplab, ustidan izolenta bilan o'raydi va murdani ushbu xonadonda o'rnatilgan sovutgich, ya'ni kondensator qutisiga qizga tegishli bo'lgan narsa buyumlar bilan birga joylashtiradi. Qo'rqib ketganim uchun korobkaga solib, shu Yandex taksi chaqirdim. Jarga borib tashandim. Yashimdan pushaymonman. Necha yoshsiz hozir? 23 yoshdaman. Uydagilar nima deydi bu holatga? Uydagilarim 5 oydan beri ko'rmayapman. Sudda prokuror va himoyachining ko'rsatmalari tinglandi. Prokuror sudlanuvchiga 15 yil ozodlikdan mahrum etish jazosini tayinlashni so'ragan bo'lsa, advokat sudlanuvchining yosh ekanligi, ilgari sudlanmaganligini inobatga olib, yengilroq jazo tayinlashni so'radi. Sud sudlanuvchini mazkur jinoyatda aybdor deb topib, hukm chiqardi. Sudlanuvchiga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasining 1-qismi bilan 12 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibli koloniyalarda o'tatilishi belgilansin. Shuningdek, sud hukmiga ko'ra manfaatdor tomonlarga sudlanuvchidan yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararni undirish masalasida fuqarolik tartibida sudga murojaat qilish huquqiga ega ekanligi tushuntirilishi aytildi.